Hammaga assalomu alaykum. Bugungi videorolikimizda bir speed monkey escape o'yinini o'ynaymiz. Ya'ni bu bunaqa maymun bo'lamiz, короче, maymun. Так, bir speed monkey escape o'yinini o'ynaymiz. Так, bu maymun. Так, ben bu rejimni o'ynadim, boya o'ynadim, video olishdan oldin. Короче, man yarim soat, yo'q, yarim soat o'ynamaganman. Mana 22 daqiqa o'ynaganman. Yana 8 daqiqa o'ynaymiz va mana buni beradi. 1,5 speed treadmill beradi bizga tekinga. Yana 8 daqiqa o'ynashimiz kerak uning uchun, obunachilar. Так. Bizada 25 ta кубок bor. Kam кубок, chunki kurman level, короче, level yig'gandim. Boshqa hech nima qilganim yo'q. Faqatgina level yig'dim. O, 500 ta кубок yig'sak, mana bu dumni beradi bizga. Xo'sh, chiroyli ekan. Bu-chi, bu qo'shra emas ekan bu. Umid ekan. Короче, 100 ta кубок yig'ishimiz kerak. Stage 1, level kerak yo'q. Aytgancha, man reverse ham qilganman, ya'ni возрождение. Yana qilishim uchun 40-level kerak. Menda 33-level. Так, ozgina tushunish uchun o'ynadim boshida. O'ynadim, bitta reverse aytdim. Короче, har bir qadamga 36 dan beryapti. Ay, 16 dan beryapti, 36 emas, 16 dan beryapti. Короче, tushunib oldim o'yinni, tushunib oldim. Hey, to'xtab qolma. Tushunib oldim obunachilar. Hey, короче, tushunib oldim o'yinni. Chaqirma bizlarni poygaga. Hop, bellashuvga. Hop. Bitta уже bu yog'iga o'ta olmasam kerak. Hop, mana. Hop, mana. Ikki marta sakrash kerak ekan. Rejim nomi albatta boya videoni boshida aytib o'tdim. Ya'ni bir speed monkey escape. Описано, короче, komment, короче, shu nomi bir speed monkey escape rejim nomi. Bu o'yinni bagi bor shekilli. Bagi bor shekilli buni. Bu rejimni bagi bor. Ha, bagi bor buni. Voy, tushib ketdim. Bagini ishlatmoqchi edim. Mana bag'siz ham o'tib bilardim, de. Ey, orqaga nima qilib yubordi, orqaga yurtib yubordi. Так, like va подписание bosib qo'yamiz, chat, like va подписание bosib qo'yamiz. Yurib borib 35-level bo'ldim, level up. Hop, stage. Hop, mana tos. Sen tushib ketishimga ozgina qoldi. Stage 3 ga keldim, 20-level kerak. Nimaga shoshilyapman? Shoshilyapman de, bu stage 3, stage 4 larga men o'tib o'ynab ko'rmadim bu. Boshida shu stage 2 dan o'tib bilmasdan yurdim boshida, chunki 2 marta sakrash kerak ekan. Qara, bir marta sakrash bossam tushib ketadi ekan. Men boshida bir marta sakrashni bosib tushib ketib кубок yig'a olmadim. 20-level kerak. Hop. Так, так. Hop. Так. Hop, mana stage 4 ga keldim. Stage 4. Stage 4 ga keldim. Man 20 ta nimani olaman, кубок chani olaman. Кубок chani olamiz, кубок chani. Boshida, videoni boshida aytib o'tdim. 100 ta кубок yig'ishimiz kerak. Chunki 100 ta кубок yig'sak, speedimiz ko'pdan beradi. Hozir 16 dan beryapti har bir qadamimiz uchun. Короче, tezroq kuchayamiz 100 ta кубок yig'masak. Yig'amiz hozir 100 ta кубок. Chunki уже yo. Hey. Уже 45 ta кубок imiz, кубок cha bor. Короче, 45 ta kubokchamiz bor. Endi 100 ta yig'ishimiz kerak. 36-level, ya'ni 3 ta leveldan keyin biz rebirth, ya'ni rebirth, ya'ni возрождение qilamiz. Nimaga o'tolmayapman shu joydan? Man, короче, sal kuchayishim kerak shekilli. Levelim yetyapti-da, просто o'zim o'tolmayapman. Yo, salgina qoldi. Ko'rdingizmi? Obunachilar, like, video yoqayotgan bo'lsa like, подписка ni bosib qo'yinglar. Like, подписка ni bosib qo'yinglar, video shu joygacha ko'rgan bo'lsangizlar. Like, подписка, bir Speed Monkey Escape rejimni nomi. Hoppana. Mana уже 65 ta kubokchamiz bor. Men sakramasdan ham o'taman bu joylarda, chunki oson. Bu joylar men levelim 40 bo'lyapti. Ja levelim ko'p emas. Короче, risk etib ko'raman. To'g'ri sakrayman. O'tolmas, yo'q, o'tolmayman. Levelim yetmaydi ekan. Levelim yetmas ekan. Короче, sovg'ani bermadim hali. Yana 2 daqiqa o'ynasak, sovg'ani berar ekan. Ya'ni treadmill, 1.5 x treadmill berar ekan. Короче, 100 ta kubok yig'gandan ko'rishamiz. Hop, mana 100 ta kubogimiz bor. Endi ikkinchi nimaga buni ikkinchi joyga o'tib olamiz va ha, to'g'ri, va 100 speedini bosamiz. Bo'ldi. Bo'ldi, уже har bir qadamimizga 32 dan beryapti va sovg'ani olamiz endi. Hozir 1 daqiqadan so'ng bo'ldi. Sovg'ani olamiz. Mana gruppaga qo'shilish chiqdi. Gruppaga qo'shilaveramiz shundoq. Bo'ldi. Bo'ldi endi. Bo'ldi, shu endi 1.5 x treadmillimiz bor. 48 dan beryapti. Bitta gruppada yarim soat, ya'ni 30 daqiqa o'ynadim va bitta gruppaga qo'shildim va уже 48 dan beryapti. 1.5 x treadmillda yuryapman tekinga. Free. Mana 41, ha, reverse qilishimiz kerak, reverse. 60 tadan beryapti endi. Oy, kuchaydi. Shu aytgancha shopda nimalar bor ekan magazinda? Magazinda Roblox narsalar. Так. Так, уже bir kolleksiya. Traillar ham sotib olsak bo'lar ekan. U trail. Aura, Hackpotty, Speed Keyboard Escape. Bir Speed Keyboard Escape. Daki bu. Bir Speed Keyboardda nimadir nima bo'lsa, shunda bundan ham shu bor. Uy. Dumimiz mana bunaqa bo'ldi endi. Ko'rganim yo'q-da, endi qancha kubok yeyishimiz kerak? 515 qancha kubok yeyishimiz kerak? Shuni ko'rib oladi. Qancha kubokcha yig'ishimiz kerak? 500 ta kubokcha bo'ldi. Kubokcha 500 ta kubokcha yig'ishimiz kerak. Так, 500 ta kubokcha yig'a olmaymiz. Yig'a olmaymiz bu videoda. Ikkinchi qismida yig'amiz. Ikkinchi qismida yig'amiz chunki bu, короче, ikkinchi qismida, bu videoni ikkinchi qismi. Sizlar yoqsa bu video, like va подписка ni bosib qo'yinglar. Сразу like, подписка ni bosib qo'yinglar. Laykimiz нормальный bo'lsa va подписка ni ham bosib qo'yinglar. Like, подписка ni bosib qo'yinglar. Like, подписка ni bosib qo'yinglar. 3 ta like yig'sa, ikkinchi qism chiqadi. 3 ta like. 3 ta like, bu videoni baribir 20 ta, maksimum 20 ta, 30 ta odam ko'radi. 3 ta 4 ta like жалко emasdir. Shundoq 3 ta 4 ta like yig'aylik. Ikkinchi qismi chiqadi bu videoni. 3 ta 4 ta. Shunaqa like, baribir ko'p like yig'a olmaysizlar. Shuning uchun 3 ta 4 ta, qarang, 3 ta like, ikkinchi qism chiqadi. Shu Monkey. Escape'ni. Shu videoni. Agarda sizlarga video yoqqan bo'lsa, like va подписаться bosib qo'yinglar. Keyingi videolarcha ko'rishguncha. Xayr.